bu dunyo hammamizdan keyin qoladi. Lekin bir-birimizga marhamatli bo'lsak, bunga nima yetsin? O, mullalik qilib ko'p ensamni qotirma. Machtinga borib vazini o'qiysan. Menga konkretni o'g'il bola gap kerak. Hammani oldida sen menga va'da berasan. Va'dani Allohga beraman. Senga esa ma'musha. Bolalar bu jinni bizni portlatib yuboradi. Ya'ni har bir inson o'z ajali bilan o'ladi.